Так, jaydari jo'jalarimiz sotiladi. Jaydari. Jaydari jo'jalarimiz, xudo xohlasa, juda zo'r chiqqan, mana ko'ringlar. Jaydari jo'jalari. Bugun 2 dekabr. 2 dekabr mana. Ichida makkilari juda ko'p. Ko'ringlar mana. Yana haydang. Ha. Naryoqda ham bor. Ikkita katakda ko'ringlar mana. Yoshi qanaqa? 2,5. 2,5 oylik mana, 2,5 oylik. 2,5 oylik, xudo xohlasa. Ko'ringlar, katta bo'lib qolibdi. Bugun ikkinchi, hayda, hayda, hayda. Chiqib ketadi endi. 2 dekabr. O'sha narigini ochib yuboring, ikkinchi katak. Uni ham haydang. Haydang, haydang, haydang. Aha. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana ikkinchi katagi. Ana. 2,5 oylik. Ko'ringlar. Bugun 2 dekabr.